Toshkentlarda bo'ladi deb o'ylardim bunaqa narsa. Luxline jamoasi bugun Paxtakor tumaniga keldi. Luxline'ga obuna bo'lganmiz. 1 million so'mlik sovg'a yutasiz. Qaysi bu? Do'stlar, obuna bo'lgan ekanlar, gap bo'lishi mumkin emas. Mana bu stulcha sizga, 500 minglik vaucher, 300 minglik vaucher Королева go'zallik salonidan и 100 ming so'm pul yutib oldingiz. Xursandmisiz? Xursandman. Aka, mana meniki. Aka, Rostmikan? Rost aka. Xursandmisiz? Aka. Gap bo'lishi mumkin emas. 500 minglik vaucher singlimizga, 300 minglik vaucher Королева go'zallik salonidan, salonga borasiz. И mana shu stulcha sizga. И pulni sanab beramiz. 8, 9, 10. Paxtakor! Xursandmisiz? Sog' bo'ling. Buni ham. Gap bo'lishi mumkin emas, do'stlar, obuna bo'lgan ekanlar, ushlang. 500 minglik vaucher. Eng birinchi. Stulchani oling. Hozir, hozir. Так, bir. Xursandmisiz? Keling, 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 keling. Yerdan yutib oldingiz. Paxtako'rdaman. Paxtakor tumanidan yutib oldingiz. Tumanidan yutib oldim. 100 pullik sovg'a yutib oldingiz. Men faqat Toshkentlarda bo'ladi deb o'ylardim bunaqa narsa. Taassurotingiz? Taassurot haqiqatdan ham 100 ekan. pullik sovg'a yutib oldingiz. 1 millionlik, 500 minglik, 300 minglik, 100 minglik. Keyin bitta stol. Rahmat. Xursandmisiz? Xursandman juda ham. Sog' bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling.